Boylik, qanchalik dunyo borligi sekin sekin встречает с одеждой, а провожает с умом deydi. С умом. Ruslar. Shuncha maza qildim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omon bo'linglar, rahmat. Zardi Sizga rahmat. Yetar. Suhbat tilini. Sizga rahmat. Man o'zim chaqirib oldim. Ha? Bu bolani mashinasini ishlaman. Haligi taksist bor u. Toshlatadiganlar. Mashinasi bor bu bolani. Haligi toshlatganlarga man kechirib olinglar. Narsaga taksist bor u. Mashina ishlagandan yo'q. Mahallamiz Sizga rahmat janob. mahallamizning eng yoshi katta, 100 yoshga borib qolgan xonzodamiz. Mahallamizning nuroniy oqsoqollari. Bizni dadamizni shogirdlari bo'ladilar. Shogirdlari. Aytdilar, kecha gapirib berdi. Har o'zim rahmat. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Ular yaxshimi? Yo ketdimi bu yoqqa? O'zingmi? Sherzoddan so'rab turaman sizni, Sherzoddan. Boru ana. Sherzoddan so'rab turaman deyaptilar. Uni ko'p ko'raman-da uni. Kecha bir soat gaplashdik-da. To'ra dadamiz to'g'ri. O'zi kech payt ham katta edi. Aeroportga keltiribsizmi? Aeroportga. Ha. Kelyapsizmi? Kelyapti. Yaxshimi? Qaysida? Eshitdim.